Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz vatandoshlar va dindoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Ramazonning ikkinchi kuni, Allohga behisob shukr, alhamdulillah. Bizni sog' salomat turgizib, rizqimizni to'kin chachin qilib bergan va Ramazon oyiga yetkazgan Allohga hamd sanolar bo'lsin. Barcha aziz vatandoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, tinchmisizlar? Sekin ishga ketilyapti endi. Mana, aziz vatandoshlar, sekin yo'lga qarab ketilyapti. Bir narsani bo'lishmoqchi edim. Negativchilar bilan. Negativchilar, sizlar bilan bir narsani bo'lishmoqchi edim. Allohga shukr, ikkinchi qo'yim tug'di. Oq tug'di, tumshug'i qora. Nimaga unaqa bo'ldi ekan, negativchilar? O'zi oq tug'ildi, tumshug'i qora. Nimadan ekan? Negativchilar. Sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'lib yuringlar, hamisha o'ynab kulib yuringlar. Tan jonlinglar sog' bo'lsin, negativchilar. Sizlar bor, biz bor. Allohga shukr. Negativchilar kelsalaringiz chetda bir aylanib ketardilar. Chetlarda dam olib aylanib ketasizlar. O'sha gap negativchilar. Sizlarga o'sha savolim. Savol o'z kuchida qoladi. Qo'yim oq tug'ildi, tumshug'i qora. Nima uchun unaqa tug'ildi? Keyin. Ammo qo'yni so'kib yurmanglar. Qo'yni onasidan so'kmanglar. Chunki qo'yda u. Ammo sizlarga farqi yo'q, bir xil layinga farqi yo'q. Qo'yni ham so'kib qo'yaverasizlar. Qo'yni ham nima qilib qo'yaverasizlar. Astag'firulloh, tavba qildim. Sizlarga assalomu alaykum desa ham so'kaverasizlar. Sizlarga yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlarga sog'liq tilasa ham so'kaverasizlar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Negativchilar. Sizlar bor, hayot shirin. Sizlarga javob qaytarish noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Chunki aqli farosati bor odam sizlarga so'kinib javob qaytarmaydi. Hamisha kulib, salom berib javob qaytaradi. Aziz vatandoshlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchalaringizga Alloh kuch-quvvat bersin, salomat bo'linglar aziz vatandoshlar, dindoshlar. Negativchilar, sizlarga ham Alloh kuch-quvvat bersin, salomat bo'linglar. Hech ham charchamanglar, tolimanglar negativchilar. Negativ yozib charchamanglar negativchilar. U ayiq ham negativchilik qilib o'tiribdi, mana o'tkazib berishibdi. Ashna o'tirib qolmanglar, negativ yozib turaveringlar. Tanjonlaring sog' bo'lsin. O'sha gap, qo'yim nimaga oq tug'di, tumshug'i qora. Hammalariga sog'lik, salomatchilik tilayman. Assalomu alaykum.